Assalomu alaykum rahmatullohi va barakat Karim usta obunachilari. Hammanglarga bugungi kunlar xayrli o'tsin deb, Alloh kuch quvvat bersin deb shu novvoschamizni mana obzorni boshladik. Joning sog'di. Mana akalarim, kecha chiqaruvdik. Esinglarda bo'lsa, sherigini u sotilib ketdi. Chu jonivor. Shu novvosini sotiladi xudo xolasa. Rossiyskiy parodani bolasi. Zagonda yurgan mol. Bo'ylari 1.15 dan balandda, 1.20 ga bormaydi, 1.15 dan baland. Kimga qiziq bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar xudo xolasa. Jigarlarim, yosh oylari shu 7-8 oylik bo'zi. Kat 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 chiqib ketib qolmagin. Joning sog' bo'lgin. Xudo xolasa sog'lom, yeb ichishlari yaxshi. Orqa boshlari ham kelishgan. Bo'ylari shu 1.15 plusga olaverasizlar. 1.15 ga ham olaveringlar. Joning sog' bo'lgin.